O'zbekiston Moliya vazirligi byudjetdan tashqari pensiya ta'minoti bo'limining o'zini Ravshan deb tanishtirgan mutaxassisi bu o'zgartirishlarni ozodlik tinglovchilari uchun izohlashga rozi bo'ldi. Suhbatdoshga ko'ra, aholiga pensiya to'lash haqidagi qonun o'zgarganidan keyin O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi bu qonun ruhidan kelib chiqib, nizomga o'zgartirish kiritgan. Bu qonundan kelib chiqib o'zgartirish kiritildi. Qonunga o'zgartirish kiritilgan sababli o'zgartirish kiritildi bunga. Qonunga o'zgartirish kiritilgan sababi bu o'sha anaqaga Vazirlar Mahkamasining 252-chi qarorida ayrim bandlarga o'zgartirishlar kiritildi. Bu nizomga ko'ra pensiya olishni istagan molboqar yoki dehqonlar majburiy tarzda bir yilda bir marta respublikadagi eng kam oylik ish haqining bir baravari miqdorda sug'urta badali to'laydi. Suhbatdoshga ko'ra, bundan buyon O'zbekistonda sug'urta badali to'lamagan odamga pensiya tayin qilinmaydi. Eng kam ish haqini 4.5 baravari miqdorida to'laydi sug'urta badalini bir yilda. Bu yerda mana qarangda, sug'urta badallari degan narsa bor-da. Tushunyapsizmi? Pensiya davlat pensiya ta'minotida odam fuqaro pensiya olishi uchun u butun umr pensiya jamg'armasiga sug'urta badallari to'lab yurgan bo'lishi kerak. Shahrisabzda chorvachilik qiladigan Muhammadjon aka nega og'ildagi sigir uchun majburiy badal to'lashi zarurligini tushunib yetmaganligini aytadi. Muhammadjon akaning bu savolini Moliya vazirligi mulozimiga eshittirdik. Mulozim majburiy sug'urta badalining daromad solig'idan farqli ekaniga e'tibor qaratib, shahrisabzlik molboqarni tinchlantirdi. Bitta narsani tushuning, sug'urta badallarini u mana misol uchun daromad solig'ini siz byudjetga to'laysiz, to'g'rimi? Aha. Daromad solig'i to'laysiz oyligingizda. U hech qachon sizga qaytib kelmaydi, to'g'rimi? Aha, to'g'ri. Sug'urta badallarini pensiya jamg'armasiga to'lasa, u kelajakda o'sha pensiya oladida qaytib keladi o'zini puli. Bu haligi odamlarni cho'ntagidan pul olib qo'yib biror narsa qilishmas, o'sha pulni baribir kelajakda qaytarib oladi pensiya qilib. Anaqasimas, o'zi uchun mana dehqon xo'jaliklari, chorvachilik bilan shug'ullanadigan haligi shaxsiy dehqon xo'jalik, shaxsiy tomorqadagi ishlovchilar to'lamasa, hech qanaqa pensiya tayinlanmaydi. Deydi O'zbekiston Moliya vazirligi mulozimi. Mehnat muhojirlari O'zbekistonda pensiya olishlari mumkin. Buning uchun mehnat muhojiri mamlakat tashqarisida olayotgan oylik maoshidan 5.5%ini O'zbekiston pensiya jamg'armasiga o'tkazib turishi kerak, deydi O'zbekiston Moliya vazirligi byudjetdan tashqari pensiya ta'minoti bo'limi mulozimi. O'zbekiston Respublikasi davlat pensiya ta'minotiga pensiya jamg'armasiga sug'urta badallari to'lasagina pensiya oladi kelajakda. O'zbekiston Respublikasi pensiya jamg'armasiga sug'urta badallari to'lasa, keyin pensiya tayinlanadi. Ularning ish beruvchi bilan shartnomasiga asosan oylik ish haqining 5.5% 10 yil mobaynida O'zbekiston pensiya jamg'armasiga o'tkazilib turgani hujjat bilan tasdiqlansagina ularga pensiya tayinlanishi mumkin, deydi mulozim. Oylik ish haqini 5.5% miqdorida. Oylik ish haqini 5.5% miqdorida, tushundim. Hozir Buxoroning Peshku tumanida istiqomat qiladigan pensioner Asad aka Abdullayev bu qonunning o'zi olayotgan pensiyaga ta'siri bilan qiziqdi. Pensiya ham bu yangi nizomga ko'ra qayta hisoblanib, kamayib qolmaydimi deb tashvish bildirdi Asad aka. O'zbekiston Moliya vazirligi mulozimining ozodlikka bildirishicha nizomdagi o'zgarishlar nafaqani endi rasmiylashtirmoqchi bo'lganlargagina taalluqli. Bu qonun kuchga kirgandan keyingi oldingi holatlarga ta'sir qilmaydi, kuchga kirgan kundan keyingi ta'sir qiladi, deydi mulozim. O'zbekiston Respublikasining 1993 yil 3 sentyabrda qabul qilingan fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi 938-chi qonuni mamlakat fuqarolarining nafaqa ta'minotini tartibga soluvchi ilk qonun bo'ldi. Bu qonun qabul qilingandan beri o'tgan 19 yil mobaynida qonunga 8 marta o'zgartirish kiritildi.